Tanirovka bo'yicha gapirmagan odam qolmadi. Mana bitta o'zim fikrimni bildiray. Chet mamlakatlarida tanirovka yoki chiroyli avtoraqamlardan tushadigan pul evaziga ko'chalarni asfaltlarini cho'tki qilib to'g'irlab qo'yishadi yoki bo'lmasam o'sha DTP hodisasiga uchragan odamlarga bepul klinik xizmat ko'rsatishadi. Endi qaranglar, mana bunaqa-da bizda. 1200 dollarmi, 1100 dollarmi kruговой tanirovka? Agar maqsad pul yig'ib ko'chalarni asfaltlarini qilish bo'lsa, agar bizda mashu uchun pul to'layotgan bo'lsak, xo'p, zo'r. Lekin shunaqa bo'yotganmikin? Bu birinchisi. Ikkinchisi, 1100 dollar beradigan odamlar kamroq baribir. Agar shuni narxini 500 dollar, 400 dollar qilsa, menimcha bir 10 ta odam qiladi-da. Oldin bitta odam qotgan bo'lsa, 10 ta odam qilsa 4000 dollar yig'sa bo'ladi, 4000, 5000 dollar yig'sa bo'ladi. Agar pul yig'ish, ko'proq yig'ish maqsad bo'ladigan bo'lsa, narxini tushirish kerak. Yo'q, agar yo'l ham qurmaymiz, hech qanaqa ko'magan bermaymiz deydigan maqsad bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri. Bepul qilish kerak bo'ldi. Nima u shu ham muammo? Nima muammo?